karadine mi? Nur yakır odan karaya. Kurine. Bana Aziz Bey ülkemiz oldu da korunma yapsınız. Yo bir yavanda komentari de hafta lezi de yolcuş yaptı. Biz de super akciya, lotereyle oynan yapmayalımız. Değil mi ol, değil mi ol yakır? 30 faizini tolak. İkiliye harit kılışınız mümkün. Leasing. Lekin o faizli bora. 50 faizini tolak. 13 ayge faizsiz harit kılışınız mümkün. Ana bunu karın öyle teknoloji asırda yaşadığımız dostlar kuruyna. Şimdi küçük manga yapar mıyım? Fakat Sivar İsmail öyle topşurdum. Uzi izbi okunu portatı uğraz. Barçaga salamu aleyküm. Aslı kurutkan insan inanır. Karın dinle mi? Nur yakır odan karaya. Kuruyna. Aslı ben tık oldum. Haa şuna kadar. Top aldım. Ancadan beri ana abunatçılarımız soru yaşadı. Az onlardan çıkaz mı? Kudu, suda, suda. Şuna kadar yaptı. Çünkü Sivar Opa kurtarılık etkendi. Kurutkan muzeyinde hazır. Hyundai avtosalonu getirip yürüdük dostlar. So'ragan insonlar bo'ldi. Azizxon, shunday Hyundai inomarka narxlaridan kurs teng deb qiziqqan baribir pullar insonlar bor. Obunachilarimiz bor, ko'rayotgan insonlar bor. Ana shu insonlarning talablari uchun bir qator sekin do'stlar, Hyundai avtosalonidan so'ralgan avtomashina narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Videolik yo'qsiz, yana bilasiz nima qilishni. Like bo'lsa, tushingizdan chiqmasin. Shunaqa. Nima yangiliklar bor-chi? Maqtandingiz, Azizbek bizni aksiyaga ketyotdingiz, leasingga ketyotdingiz. Mana shular bilan bir qator obunachilarni o'zingiz tushuntirsangiz. Video davomida batafsil. Oldin so'rashsam mayli. Barchangiz onlayn orqali ko'rib turganingizdan xursandman va nihoyat Azizbek bir necha iltimosimizga asosan keldilar. Vaqt ajratganingiz uchun rahmat katta. Mana Azizbek ukamiz oldida ko'rinmayapsiz. Yo bu yomonda kommentariyada avtoledida yozishyapti. Avtoledida hammaqa. Avtoledi kanaliga albatta obuna bo'ling. Bizda super aksiya lotereyalar o'ynanyapti, mayli emasmi? Sizdan so'rayman. Demo olga qaravering. Albatta, avtoledi voting va lotereya bilan tanishing. Bizda Hyundai avtomobili eng super yutuq bo'ladi. Qolgan yutuqlar haqida avtoledida tanishasiz. To'liq ma'lumot bo'ladi. Opisaniyada silka bor. Shuna silkani ushlab olsangiz bo'ladi, opa kanallarga o'tasizlar. Yana ma'lumotlar hammasi o'sha yerda chiqazotgansiz. Ha, chiqaramiz. Ha, ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hyundai bo'yicha bizda yangiliklar shunaqa. Shundan boshlaymiz. Bizda rassrochka, demak, polissiz leasing turları başlanıyor. Bu sanat avtomobili uçum olarak. Bundan sanat avtomobillerine faizsiz olumlu ne kadar okuluşa? 50 faiz. 50 faiz. 50 faiz dolası 5 faiz leasing hizmeti alınsa 60-70 faiz dolası 3 faiz 1 faiz uçuyor. Bunların kendi girişken taşırı girişken yakışta bugün çöntü veriyor. Biz için tır veririz. Yanında kahvası yan. Bu oldu dostlar. Bu yolda çiroli kütü oluşadı. Kahvalan damlar, kofiyelen damlar, çiroli mücozlarına bakmalısın. Şahsa Sivar İsmail'i bana. Ha, Sivar... Opa'nın kolu da çok iyi. Sivar İsmail'i bana. Sivar'ın kolum uzları sizge. Şimdi kofiyeni damla okuyor verildi. İçip oturasınlar, maşinen tarlar dostlar. Bu inçi kop yapış gerek yok. Ekranda ma'lumotlar uchun telefon raqamlar chiqadi. Qoldiramiz albatta. Ana shu telefon raqamni olib, orqali ma'lumot olishingiz mumkin. Telefon raqamingizni aytsangizki, videorolikni bir to'la boshlaymiz. Avtosalon telefonini aytaing. Yo'ki, o'zingizkini aytib. O'zimnikini ayta qolasiz. Yana avtosalonni to'g'ri aytib qo'ying. Demak, 94-277-21-00. 94-277-21-00. Albatta bog'laning. Sevara xonim o'zlari telefon raqamlari bo'ladi do'stlar, telefon qilsanglar yana to'liq ma'lumotlarini chiqishlari mumkin. Telegramda ham bog'lanishingiz mumkin. Demak, syomkani boshladik. Video syomkani boshladik do'stlar, kuzatishda davom etinglar. Uzoqlashmasin, chunki eng qiziq ma'lumotlar endi oldinda. Ketdik. Sof savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda. Dostavka adresgacha. Akavoylar, assalomu alaykum. Mana Hyundai salonni ichki savollarni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Musofir yurtda yurib, shu soqqan cho'ntakka bosayotgan akalarimiz bo'ldi. Jem minib zerikkan insonlar bo'lsa, marhamat. Endi Hyundai salondan inomarkalarni ham bir qator ko'rsatib o'tinglar akalar. Yo'qsa o'zingiz bilasiz nima qilishni. Demak, obzorni sizga topshirdik. Siz oldingizda biz chachib qo'yamiz. Ochilmaganda o'zi kommentariyni ham portlashni boshlaydi. Shuning uchun men gapirmayman, faqat Sivar Ismailovga topshirdim. O'zingiz bu yoqni portlatavorasiz. Demak, bizada hozir ko'rib turganingizdek hashamatli salonda avtomobil. Rasmiy shaharda boshlaydim. Bu foizsiz to'laymiz deb.
Mana shu avtomobil uchun berilyapti. Hozir Namangan shahridagi Hyundai avtosalonida ikki xil komplektatsiyasi mavjud. 400 million va 438 million narx ostida. Ikki xil bittadan funksiyada farq qiladi, lekin 360 gradus kamera, 2.5 motor, 180 ta ortiqchiga ega, 4ta rejimda bemalol harakatlanasiz. Sport komfort. Bu turbo bo'lsam, sport rejimi bor. Sportiviy rejimlari bor. Gazni bosishganda ham 11 ta rasxod qilishadi 100 km smeshni shahar ichida. Komfortga eko olganimizda bizda 8 tadan rasxod boshlanadi. Avtomat korobka 6 ta uzatgichdan iborat. Salon qismiga o'tganingizda ko'zlaringizga ishonmaysiz, sababi bichaksiz knopkalardan iborat avtomat korobka hisoblanadi. 21-asr avtomobili desek ham bo'ladi. Sababi bu yerda hech qanday lampalarga ko'zingiz tushmaydi, hammasi dioddan iborat. Tushunarli. Aqlli avtomobil, salon qismiga o'tsangiz ko'rasiz, bu yerda hammasi elektronik tarzda boshqariladi avtomobillar. Hattoki shunaqa funksiyalari bor. Tor gazdan oyog'ingiz olasiz, roldan qo'lingiz olasiz, avtomobil o'zi boshqasi bo'ladi. Voy. Buni rasotini qanday dedingiz shahar ichlarida? Shahar ichi aralash, komfortda yurganingizda, ekoga komfortga qo'yganingizda 8 ta xarajat qilsa, sportga chiqqaningizda maza qilib gaz bosganingizda 11 tadan rasot qiladi. 11 ta. Demak, oldinda sezuvchi bizda sensorli naqlar. Parking uniklarimiz bor. Datchiklarimiz bor va asosiy mana bu yerda kunduzni yorib turuvchi chiroqlarimiz mana bunday avtomobilni xromlarga o'ranib ketganga o'xshaydi. Hozir bu yorug'dan u mashinani ko'ramiz biz. Ikkalasi bir xil deyarli komplektatsiyasi. Mana rangini qarang, azizbek. Bunaqa rangda chang bo'lgani bilinmaydi avtomobil. Bu hozir qanday mokriymi? Da, biz tilda mokri desangiz ham bo'ladi. Tushunarli. Buni narx navosi hozir kunda qanday? Hozir bu 400 million so'm. Bu bizda 4-chi komplektatsiya hisoblanadi. 5-chi komplektatsiyamiz 438 million. Oxirgi komplektatsiyam 446 million, 448 million bo'ladi. Panorama tomi bilan farqlanadi. Lekin motor o'tkichlarimiz bir xil. Tushunarli. Bu hozir panorama tomi emas. Yo'q. Xo'p. Avtomobilni bir qaraganingizda tashlanib turgan sirtlonga o'xshaydi. Mana yonboshdan e'tibor bersangiz. Xo'p. O'ldirdingiz. Xo'p, Malik. Qani bismillohir rohmanir rohim. 2022 yilda shunaqa ta'minlaylik-a? Undan yangisi chiqadi o'sha. Yangisi chiqadi. Tushunalik. Qarang, mana bu yerda suzib turuvchi, vot mana nimada suzib turuvchi diodli, etat sensorli 8 dyumli ekranlarga ko'zingiz tushadi va yumshoq, e'tibor bergansiz, mana taraqlamaydi, yumshoq. Tushunalik. 360 gradus kamera avtomobilingizni umumiy holati bo'yicha panelda ko'rsatib turadi. Oynalarimiz terlab, bog'lanib, asabingizga tegmaydi. Mana bu yerni oling. Oy. Simsiz quvvatlantiruvchi panellarimiz, telefonlarimizni, USB kabel va batareya zaryad qilishlarimiz hammasi zo'r. Cruise control, climate kontrollar bor. Climate control ham ikki tomonlama. Ikki tomonlama. Sochi yoningizga sheringizga sovuq havo kerak bo'lsa, u tomonga haydash sizga issiq havo kerak bo'lsa, birdaniga ikki xil tizimda ishlay oladi. Ana bo'lmasam, aqlli avtomashina qo'yinchi. Ko'rayotganmisiz, elektronik rul, kujni, sifralliklari bormi? Mana o'rindiqlar charm bo'lgani bilan yozda sovutadi, qishda isitish tizimlaridan iborat. Tushunarli. Ichki qismlarga keladigan bo'lsak, pishalqalari bor. Kolonkalarimiz bo'z bo'ladi va eslab qoluvchi o'rindiqlaringiz eslab qoluvchi o'rindiq 14 xil uslubda sizga bo'ysinadi. Va uni eslab qoluvchi tugmalari bu yerda orqa oldi eshiklarimizni boshqarish tugmalari paneli. Mana bu yer ham yumshoq. Hozir sidinani 14 xil rejimi bor. 14 xil uslubda eslab qoluvchi. Qanib qochinchi. Vop, qo'yinchi do'stlar, siz mana sidinani sini ko'ramiz. Bunaqa emas, elektronika tarzida ishlaydi. Oldiga, orqaga, tepaga mana. Tushunarli. Bu yerdan yoqanini sahnat qilib bo'lsak bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Bu yerda ligrovka bel qismlariga. Bel qismlarigacha ligrovka bo'ladi. Salonni ichi menimcha bir ko'rganda yo'qadi. Yaxshi tashrif buyursin. Ko'zlar bilan ko'rishgani boshqacha. Tushunarli. O'rindiqda siz o'tirsangiz orqadagi odam tiqilib qolmaydi. Avtomobil ichi kengishlangan. Ha, sidinlar hammasi kojinli. Ha, hammasi. Gap yo'q, choklarga ham e'tibor beramiz. Charmlik, vobshe zo'r. Mana orqa pardalar avtomatik tarzda o'zi tushadi. Yo'q, yurib ko'rardik, lekin joyimiz tor, do'stlar. Ko'rayotganmisiz? Buni mana balon qismlarga ham e'tibor beraylikda. 19 dyumdan iborat. 18. 18. Aha. 18 uzr, bizda krossoverlar ham bor. 18 quyma manaqa yengil diskalardan iborat, mustahkam va tormozning sistema oldi orqasida ichki nimalarni ham diskada joylashgan bo'ladi, sababi bu sportivni, bemalol gazni bosishingiz mumkin bo'ladi. Va tepalari ham
qizishliklari mavjud. Buni eng yorib oladigan joyda buni orta faralari. Siz svetoforda to'xtasangiz, siz orqangizda to'xtagan narqa haydovchi mazas aniq qochib qoladi. Tushni. Mana tezlikka chiqqanimizda mana bular kesadi shamol. Shamolni kesib beradi. Shuncha qanoqlari. Qana gap yo'q. Xo'p. O'zingizdan, pultingizdan va turgan o'rindig'ingizdan da o'zidan ochiladi. Endi mana qilamiz, qarang. Bu yerda mart ishini qilganda, sizga mana. Siz bozorda yurasiz, ko'p mashinalarni ko'rasiz, to'g'rimi? Mana diskani qarang, zapaskasi ham 100%. Tushunarli. Mabodo o'zini originalligi problema bo'lsa ham, siz almashtirganingiz bilinmaydi. Bir qaraganingizda yakuni ko'rinmaydi, 5-10 litr hisoblanadi kengligi. Kengligi 5-10 litrlik. Mana bu yerdan tushsak, orqa tomon uje tushadi sedan. Zo'r kengligi. Kengligi yaxshi, bemalol. Ko'chada qolsangiz, bilasiz bo'laveradi. Yerlarini yopdi, sochib, shu mana yuksiz mashina sexnoyda haqiqatda dengizda suzganda. Gap yo'q. Buni narxnomasi qanday bo'ladi hozirgi kunda? Bu 400 million o'rniga ekan, 30%ni to'lab, 2 yilga xarid qilishingiz mumkin, lizing, lekin 10%li bo'ladi. 50%ni to'lab, 13 oyga foizsiz xarid qilishingiz mumkin. 13 oygacha. 40%ni to'lab 3 yilga xarid qilishingiz mumkin. Kapital bank tomonidan bizga kredit ajratildi. Mana ko'pchilik kredit so'rashardi Azbek. Nimaga JMG berishmaydi, Inomarkaga qani? Mana Inomarkaga imkoniyat. Kapital bank tomonidan bemalol kredit rasmiylashtirishingiz mumkin bo'ladi. Oldindan 40% to'lovni amalga oshirasiz. 60%ni to'lab kredit qilsangiz hech qanday hujjatlar shart bo'lmaydi. Bemalol olishingiz. 400 million so'm. Bu 400 million nimaga? Nimasi bilan farq qiladi? Demak, 38 millionda mana bu yerda proyektsiyasi bo'ladi. Bu laboratoriyangizga yurgan kilometringiz shuni chiqarib beradi. Panelga qarashingiz shart bo'lmaydi. 400 million so'mga keldi. Keyingi komplekt 438. 438. Endi 448 bu panorama tom proyektsiyasi bilan farq qiladi. Qani, o'shani san bormi? Panorama tomligimiz hozircha yo'q, lekin 400 nimasi bu yo'q, bu tomon. Tushunarlik. Xo'p. Bunday avtomashinalarni hozirgi kunda 38 million so'm. Bu 438 million so'mligimi? Demak, bu yerda mana bu yerda bizda proyektsiya chiqib turibdi. Laboga olib beradi. Olib beradi. Bo'ldi. Do'stlar, tezlik kilometrlarni bu yerga olib beradi. Bunday komplektatsiya panorama top hisoblanadi. Tushunarli. Hozir bunday ham panoramasi yo'q, lekin bundan keyin komplektatsiyasi. Oxirgi komplektatsiya shunaqa. Ana bo'lmasa ham. Hozir buni narxi nechta bo'ldi? 438 million so'm. Undan keyingisi komplektatsiyasi nechta pul? Panorama 448 million. Agar avto olamdan bilan deysa qo'shimcha sovg'a bor. Qo'shimcha sovg'a bor. Xo'p. Krossover. Mabodo siz oshna og'ayningiz bilan toqqa sayohatga chiqmoqchimisiz, sizga krossover 90ni tavsiya qilgan bo'lar edim. Bular hashtrek yo'l tanlamaydi. Bu hashtrek nima degani? Вот Нива 4-ga 4 edi-ku. 4x4. Endi bular hashtrek balonlarimiz to'rttasi yo'limizga qarab bemalol dekorovka bo'ladi. O'zi avtomatik tarzda qaysi baloningizga ko'proq kuch kerak bo'lsa o'sha tarafga. Tushunarli. Lekin bu shtampovanli bo'ladi diskamiz. Nima deydi? Shtampovanli bo'ladi. Bular quyma. Quyma. Qurg'oshin. Da, shunaqa shtampovanli deydi. Bundan keyin degi komplektatsiya sizlarga. Disk bor, quymali yengil disk bor. Tushunarli. Hozirgi kunda buni balon, balonlarimizni almashtirmay, yumshoq bu krossover. Bunda orqa kamera bo'lsa, bundan keyin komplektatsiya. Bu ikki xil komplektatsiyadan iborat: komfort va lyuks. Komfort 309 million narx ostida 2-li motor 150 litr ot kuchiga ega. Ikkinchi komplektatsiyasi 364 million, ya'ni 2-li motor 150 litr ot kuchiga ega, lekin unda farqi bor, degan mana tushuntirib beraman. Hozir buni ichi komfort, lekin bu ham xo'p, avtomashinani ichki salonlarni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Nega chexollar простой? Yo, bu birinchi komplektatsiya. Ikkinchi pozitsiyasiga o'tsak, u lyuks bo'ladi. Bu 309 million, lekin tekstilim chiroyli, chatnaqa. Chiroyli, ligrovkalarimiz ruchkoy. Keyingisi elektronika bo'ladi. Rol qismimiz, oynalarimiz terlamaydi, u qismimiz qiziydi. 7 dyumli ekranlari mavjud, orqa kamerasi mavjud bunda ham. Chiroyli, soatiga 240 km tezlikda harakatlanaveradi. To'rtta balonni yo'lga qarab taqsimlab beruvchi funksiyasi hisoblanadi. U mana shu funksiyasi, lekin menga juda ham yoqib tushdi. Avtomashina, avtomat korobka, buni mexanik korobkalari ham bormi? Hyundai'da mexanika yo'q. Hyundai'da mexanika yo'q. Komfort uchun pul to'laymiz.
Ashimana des Android monitor bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, O'zbekiston navigator kiradimi bunga yoki yo'q? Ha, Yandex bor. Yandex bor. O'zbekiston navigatori hammasi kiritilgan. I hammasi yaxshi. Krossover bo'lgani bilan butun to'g'ri emas. Orqada vot stakan qo'yish uchun. Stakanchiklarimiz uchun bor. Maladis. Bagajlari ham kengina ekan. Do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, baksig'adi. Bemalol. Na markalar uchun hurmatli obunachilar, rangli ranglari yarashadi. Iloji bo'lsa oppoq tanlashadi. Nimaga bo'ldi, voz keching. Qora namoz, mayli qorani ko'rsataman, lekin bagatli mashinaga o'zi qoralar ko'proq yarashadi. Yevropa o'shqot bo'ldi. Yevropacha kiyinyapmiz, Yevropacha fast foodlarni yeyapmiz. Nimaga Yevropaga qarab mashina minmaymiz? Rangli mashina mining. Xo'p. Zapas. Ham zapaskasi butunlay. 12 duyumlik zapaska baloni bor. Gap yo'q. Mana yosh farzandlari bo'lsa, bemalol detski etib o'rindiqlarni joylashtirishlari mumkin, yana maxsus o'sha joylashtirish. Ana bo'lmasa. Banosi olinadi, xohlasa kattaroq bu narsa qo'yishmoqchi bo'lsa, parda qismlari. Parda qism tortsak, da, bekiladi. Alloh qilmasin, mayli ko'taradi bo'lay. Yaxshi. Buni bu faqat mana bundoq qilib yopib qo'yamiz. Bundan keyingi funksiyalari boshqacharoq. O'zi yopiladi. Ha, o'zi. Ana. Yuring, men sizga sevimli avtomobillarni. Buni narxlarini ham haqida ma'lumot berib o'taylik. 309 million. Yuring, bu taraf shoq bo'lib ketdi bari. 309 million so'm. Avtomashinaning rangini tanlashda hech qachon muammo bo'lmaydi. Uyimdagi avtomobil. Oho. Qarayna. Qizil rang omma sizga yarashadi. Ashqani. Sinalik. Xo'p, xohlasa bu pala rang nima deb? Bo'ladi. Qarangsa. Mana bizni ikkinchi komplektatsiya avtomobilimiz panorama tomon. Hoppali, polis panorama. Da, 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 tusi. Polisdi. Mana ichki qismida olsangiz, bu yaqqol ko'rinadi. Ichi bejovey salon bo'ladi. Hoppali. Erkaklarimiz, ayollaringiz uchun sovg'a qiling. Ular ham qodir shunaqa sovg'alarga erishishga. Va buni ayoliga mindirib qo'ysa bilasizmi? Nimaga? Qirg'ish tolgida qolib ketadi-yu, oldin o'zingni minib miling-a, aka o'g'li. Bu kishi gapiraveradilar. Ma birinchi o'rinda men ayolimga shaxsan olib bermasdim. O'zim qaytardim buni. Kerak, Santa Fe olib berishyapti ayollarga. Santa Fe? Pullari ko'pasi, o'zlarini ayollarga Santa Fe. Bizni Namanganda-ya? Ha, 495 million turadi. Undan ko'ra. Boshlanishib ketsiz, orqada qolasiz. Undan ko'ra o'tirmang, hajga jo'natdi. Jo'natyapti. Mana sizni quvvat o'tmoqchi bo'lgan avtomobil haqida ogohlantiradi. Ikkita yo'l. Qarang, Bakovda ko'rsatadi. Ha, ko'rsatadi. Sariq chiroqda yonib. Вообще молодец. Ikki yoni liniyalarni ushlovchi tizimlar va hashtag va orqasini tashlang. O'sha funksiyalari bor. Tushunarli. Mana avtomobilingizning umumiy holati bo'yicha panelingizga ko'rsatib turadi. Tabloda ko'rinadi-a? Tushunarli. Oching, yoping. Rulingizga cho'qqizida 7 duyumli ekran, mana 6 ta uzatgich, simsiz quvvatlantiruvchi panel, telefonlaringiz. Mana o'rindiq chiroyliligini qarang, bejovey salon. Bejovey salon juda ham zo'r. Eng qizig'i, aka-ola e'tibor beramiz, panorama tom polnisti. Ammo salon qismi juda ham chiroyli ekan. Mana bunday oyoq qo'yib paroglarimiz bor. Bular qo'shimcha xizmat hisoblanadi. Buni biz qo'yib qo'yganmiz, lekin bu qo'shimcha to'lov. Tushunarli. Qo'shimcha to'lov qilishadimi shu narsaga? Mana dukalari ham bor. Ko'rsin, orqaga zashnik olib ko'rganmisiz? Bu juda ham chiroyli yarashib turadi. Olda orqaga qo'yildi. Tushunarli. Gap yo'q. Buni qanaqa narx navosi? 364 million. Voy, voy. 364 million so'm. Ochilsin sin deb qo'y. Zo'r. Oshno og'ayningiz bilan Ebega borsangiz ham, siz bemalol o'tirib choyingizni ichib olishingiz mumkin. Qo'yinchini ko'rsataman, do'stlar. Ikki kishi bemalol siqadi, siqadi. Qiyinchilik bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Qo'yinchi gap yo'q. Ana, telefon qilib qo'yishdi. Zo'r. Bu ham shunaqa. O'zining diskasidan vot haligi shampomun deydi. Ular quymali, yengil diskalardan. Lik bagaji ham juda ham keng. Bu avtomashinaga hech qanday gaz o'rnatish kerak yo'q, chunki benzinda rasvoti normal. Qanaqasi 35 mingga mashinaga gaz o'rnatgani ko'rinadi. Ha, yo'q, baribir bizni ham. Tusanni bilasizmi, orqa ko'rinishi juda ham chiroyli. Tusanni orqa ko'rinishi juda ham. Mana. Vot qashqirek mana. Qashqirek. O'ziga ham yarashimlik. Cho'ntagingizda kalitingiz bo'lsa, pultni bosishingiz shartmas. Kelib yaxshilashganingizda o'zidan avtomatik tarzda ochuvchi aqlli tizim sensorlari joylashgan. Gap yo'q. Mana bunaqa narsalar. Nima deb nomlanadi? Qoshlar, quyoshdan saqlovchi qoshlari. Shunaqalari.
yok bo'ladi. Shuning uchun biz qo'yganmiz. Mana asosiy yonib turuvchi chiroqlari va ikkita dan diodli fara. Bular chiziski bo'ladi, diodli. LED-ni fara lekin-a bular? LED-ni faralar bular. Bu fotarni yoqamizda kunduzi yoritib turadi-da, to'g'rimi? Yoritib turadi-ku. Mana bular ongacha Narxlatiga 364 million so'm. Mana tizimi bor. Ko'rsangiz, ikkinchi komplektatsiyada bu faralarimizni, oqqanimizni, chiziklarimizni, bu avtomatik chiqib, suvlari sepib. Tushunarli, faralarni o'zi avtomatik sozlaydi. Leasingga bo'lsa, xarid qilsa qanday bo'ladi? 30% oldindan to'lab 2 yilga, 40% oldindan to'lab 36 oyga. Tushunarli. 30% oldindan pulini to'lab avtomashinani bemalol 2 yilgacha minib ketishlar mumkin. Bir kun o'zida. Rasmiylashtirish. Namangan shahrida istiqomat qiluvchilar uchun Kapital Bank xizmat ko'rsatyapti. Bemalol biz kredit kafarlaringa qilishlar mumkin. Leasing bilan kredit farqi nimada? Leasingda firma nomida ta'kidda turib tursa boshlangiz, vot bankdan xarid qilganingizda avtomobil o'zingizda nomingizga chiqadi. Bemalol o'zingizni 3 ta 7 ta raqamlaringizga ilib olishingiz mumkin. Aksion nomerlar bilan qadab olsa bo'ladi. Bizada shunaqa kelishadi xaridorlar bundayga mana o'zim nomerim bor edi, taqmoqchiman. Bemalol qarashlari mumkin. Avtomashinani bir kunni o'zida rasmiylashtirib beriladi nomingizga. 2 soat. 2 soat ichida. Ana bu masalan, qalay xaridorlar kelyaptimi? Ha? Qimmat deyishmi bo'yaptimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Bizni oddiy boy xalq. Hammasi kamtar bo'ladi deb qo'ying. Lekin kecha yaqinda Nukusdan kelib xarid qilishdi, men xursand bo'ldim. Nukusdan kelishdi. Kelishdi, xursand. Aka o'g'li shuning uchun shu o'rinda aytib o'taman. Faqat Namangan aholisi uchun emas, vodiy aholisi uchun emas. O'zbekiston onlayn tarzda shartnoma tuzamiz aziz bebiz. Bemalol pasportlarni Telegramdan tashlab bersa, onlayn tarzda shartnoma tuzamiz. Imkon qadar voha tomonga yetkazib bera olmasak ham Toshkent shahriga yetkazib berishga harakat qilamiz. Uni kelishamiz. Kechagacha Nukusdan o'zlar kelishdi, bir pele choyimiz bilan mehmon bo'lishdi. Kredit olib ketishdi. Hay, hozir sizlar onlayn registratsiya ham qilaverasizlar. Bemalol muammo. Pasportni tashlashadimi buning uchun sizga? Daje leasingga ham onlayn shartnoma qilamiz. Ana bo'lmasam Nukusdan misol uchun Surxondaryodan kelishadigan bo'lsa, Surxondaryoliklarga faqat Fincom 30% oldindan to'lov qilishadi, 2 yilga beramiz. Vohalar. Ammo O'zbekiston bo'yicha, lekin mikrolizingga albatta o'zlari kelishi kerak. Bu hali 40% to'lab Ana bo'lmasam, aka o'g'li yangilik jinsini eshitdingizmi? Pasportingiz rasmini shuni rasmga olib tashlaysiz, avtomatik shuni sizning nomingizga avtomashinani rasmiylashtirib qo'yishi o'rasizlarmi? Gapiringmi? Rasmiylashtiramiz. Rasmiylashtiramiz, albatta avtomobillarni xohlasib yetkazib beramiz. Iloji boricha imkoniyatini qilsak bo'ladi. O'zbekistondamiz. Muammosi yo'q. Pasport bo'lsa bo'ldi. Bunday salonga kelib o'tirishingiz shart emas. Ungacha nomingizga akovlar rasmiylashtirib qo'yiladi. Yo'g'ini avtosalonda o'zidan ko'ramiz. Ichki ketaverasizlar. Tushunarlik. Kreditni ko'rsataylik azizbek. O'sha Nukusdan kelib xarid qilishgan kredit 21 yil uchun o'zini tashqi ko'rinishini almashtirgan oldi ko'rinishlarini top varianti sport va komfortda harakatlanadi. 2 litrli motor 150 tot kuchiga ega. 2 litrli motor, do'stlar, kapot tagida 2 obyomlik motor joylashgan. Normalni. Avtomashina lekin 90 chalik chiroyli emas, lekin bu ham lekin to'rga to'r. To'rga to'r. Tushunarli. Buni narx navolari qanday bo'ladi hozir kunda? 203 million, 245 million narxi. Birinchi xil pozitsiyada chiqadi. Komplektatsiyada chiqadi. Buni hozir bizlarda 3-chi komplektatsiyada mana shunday takrorlanmas rangi mavjud bo'ladi. Bor hozircha, lekin fevral oyiga keladi. Keladi. Yana bitta narsani e'lon qilib qo'ymoqchiman. Santa Fe bizda kutib turiladi, qo'lma-qo'l bo'lib ketayotgan avtomobil Santa Fe. 7 o'rindan iborat, 204 motor, 170 tot kuchiga ega, juda ham hashamatli. Rasmini ko'rsatib o'tib ketsang ham bo'ladi. Mana ko'rinishi. Hozir Namangan shahridagi avtosalonda hurmatli obunachilar, oq rangi va mokri asfalt rangi fevral oyida bo'ladi. Bu juda ham qidirilayotgan noyob ranglar. Aytib o'tmoqchiman. Yugurib qoling shartnoma qilishga. Hozir ranglardan muammosi bo'lmaydi-a? Avtomobil tanlashda 12 xil rangda chiqazib berilaveradi. Hozir bizada, ha, 12 xil ham bizning ranglarimizga to'g'ri kelmaydi bular rang. Boshqacharoq bo'ladi. Lekin 3 yil yoki 100 ming kilometrga qasqa avtomobil umumiy o'sha ko'rsatib qo'yilgan servisning knijkasida ko'rsatib qo'yilgan holat bo'yicha kafolat beramiz. Akkumulyatorga 12 oy kafolat beramiz. 1 yilgacha akkumulyatorga garantiya beriladi. Kraskasi ko'chib tushishga, kraskasiga hozir bilasizmi, ranglar kraskasini almashtiryapti, o'zgaryapti mashinada, shunaqa gap bormi? Shunaqa. Bu bizga kafolat beriladi. Kafolat beriladi.
Ana bo'lmasa. Keli, o'sha tusani qizdirangini ko'rsatdi-ku biz. Mana uni kretdan ichini ko'rsatib o'tib ketdim, bu insonlar qismi chiroyli ishlangan. Xo'p. Narxini qancha aytdik? 282 million. 282 million so'm. Kujinesi dina do'stlar ko'rayotgan bo'lsangiz, koreshnevi avtomobilni rullar ham elektronik. Elektronik ko'rayotmiz. Sidinalar quchoqlaydi, lekin insonni. Gap ayollarga qilgan muomalangizni qilasiz. Ayollarga qilgan. Qaytaravering. Ayollarga qilgan muomalangizni qilasiz. Eshiklar osongina ochib yopiladi. Ana bo'lsam. Ash gapingiz yaxshi ko'rishadi lekin. Tushunalik. Avtomat korobka avtomashina do'stlar. Bunda ham momos yo'q. O'zbekiston navigator kiritilgan. Rullarimizda ko'rayotgan bo'lsangiz, magnitofon, telefon, hammasini shetdan boshqaravoramiz, kruiz kontrollar. Rulni olmasdan bemalol boshqarishingiz mumkin bo'ladi avtomat. Tushunalik. Xo'p. Salonlari ham lekin dizayniga gap yo'q. Chiroyli. Xo'p, bo'ldi. Orqasi ham chiroyli chiqqan kretta. Yangi ko'rinish. Mana kim e'tibor bermadingiz siz? Nima olsangiz kretta yozuvlar chiqadi. Bu qorong'ida yaxshi ko'rinadi-da. Voy, TV'dan o'zi 3D formatda lazerli svetlar tushadi. Ana buni qarang, voy, texnologiya asrida yashayapmiz do'stlar, ko'ringlar. Eshikni ochganda Greta yozuvi avtomobilni yer qismiga mana polnisi chiqaziladi. Yana bitta yopib ochingda. Hoppale. Qorong'ida sovtirak. Qorong'ida vaqt. Mashinaga tuttul fatingiz oldin keldingiz. Shuni oldi to'xtab, shuni olsangiz Greta yozuvlar chiqdi. Voy, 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 voy. Ha, o'ldirdingiz. Nexus'dan voz kechasiz. Yo, zakonni vaqt. Ishqim tushdi shotiga. 90larda yo'qmi bunaqa funksiyasi? Faqat kreditda. Bu endi 2021 uchun boshqatdan. Ha, gap yo'q. Shu 90larda mana ko'k rangli Audi'larga yarashgan bir iltimos qilamiz, bu tashqarida ko'rsatsangiz, shu rang juda ham boshqacha turadi tashqarida ko'chada, bu yerda sal qorong'iroq tushyapti. Ko'ring, qanaqa chiroyli yarashgan. Panorama tomlari juda chiroyli. Siyoh rang bu? Ko'rsatdik biz. Siyoh rang deydi. Siyoh rang. To'q ko'k rang Audi'larga yarashadigan. Bilasizmi, o'zi inomarkalarga ega. Qizil bilan mana shu qorangni yomon yarashadi. Bu aytaymi kimga yarashini? Puli bor insonga rangni tanlamaydi. Puli bor inson rangni tanlamaydi. Qo'yinchi, meni ketaveradi. Avtomobil. Keyman. Haqiqiy boshlab ketdimmi? Vashi, siz kichik ekansiz. Narxini qancha aytdik buni? 364. 364 million so'mga avtomashinani xarid qilib oladigan odam ham bor. Komentariyasi ki, ma qo'yringa, "Ey, buncha pulga qana olamiz?" deb turib, bor. Niyat qilish kerak. Bizga ham niyat qilish kerak. Sizga yozib qo'ying, so'kmasdan. Ha, yo'q. Ayb bizda emas-ku. Shunday, yo'q. Hamma mana Koreyada ishlaydigan bitta muxlis bilan gaplashdim. 1000 dollargami farq qilyapti mashin oralig'i. 1000 dollarga farq qilyapti, lekin endi u yerdan kelishi ham mumkin. Bitta sportivka zakaz qilsangiz ham qancha? 20 dollarga farq qilyapti bitta sportivka. Shuning uchun Shuning uchun ham, men o'ylayman, buncha yaxshi. Yaxshi narx. Tavakkal qiling, yaxshi bo'ladi. Qo'yinchi lizingga evaziga ham xarid qilishlari mumkin. Hyundai avtosaloniga tashrif buyurib, istalgan avtomashinangizni 30% lizing asosida sotib olib ketishingiz mumkin. Hyundai Sonata, Hyundai Tucson, Hyundai Tucson nomlanishi har xil bilan, ha? Comfort, Tucson, Tucson deb ataladi. Shunday. Sonata. Osha komplektatsiyalarimiz xudo xohlasa fevral oyiga kutilmoqda. Aksent 2021 uchun o'z ko'rinishini o'zgartirdi. Ko'rinyaptimi ikkinchi tepa qismimiz? Tepa qismini ko'ryapti. I aka-ola shu o'rinda orientir berib o'tkazaman. Orientir sentralni kardiologiya. Sentralni kardiologiya zakamosi bilasizlar, banisa. Ana shu yerga kelasiz. Avtoritet. Avtoritet saloni, ha, zapchast markazini bilasiz. Shuni ro'parasida Qashamatli Hyundai avtosalon. Oo, juda ham qashamatli haqiqatan. Ko'rayotgan bo'lsangiz. Siz faqat ko'rsatib beraman mijozga. Tushunalik. Quyoshda tovlanishiga e'tibor beringlar, avtomashina juda ham zo'r turadi. Ichkaridimcha rangi bilinmayapti ko'rayotgan bo'lsangiz. Tashrif buyurib, bemalol mana shu avtosalondan xarid qilishingiz mumkin. Puli borlar albatta do'stlar. Endi bizga o'xshagan insonlar bu avtomashinani qachon beradi? Xudo o'zi biladi do'stlar. Ma'lumotlarni berdik. Mana bu yerda akavoyla telefon raqamlarimiz ham bor ekan. Ish tartibi soat 9:00 dan 21:00 gacha. Mana prямой Hyundai salon telefon raqamlari. Mana shu telefon raqamlariga telefon qilib o'ng. Qolaversa Sevara xonimni o'zlarining личный telefon raqamlarini ham berdik. Ana shu telefon raqamlariga bog'lanishingiz mumkin.